Porter 2 so'raganlarga jo'natib qo'yasizlar. 2010-yilda kraskalar kosmetika bo'lgan ekan. Motorlar Starex motorida egalari. Holatlari, balon holatlari. Buni пробег i qancha? Motori yangi bo'lgan, 730 ming. 730 ming yurgan, motori yangi olgan. Metan propan ruxsatlari bor ekan. Ikkitali balonlar. Orqadan. Holatlar shu, mashina yaxshi holatda, kosmetika bo'lgan ekan. Gen chiqadimi? Gen chiqadimi? Generalniy. Generalniy chiqadi. Telefon raqamlari 90lik 90lik 633 633 93 06. 93 06. Narxlari qancha qilib berasiz? 12 ming so'rayapmiz. 12 ming so'rayapsiz. Qancha qilib berasiz? Kami bor, kelishyapmiz. Kam bor. Kelishadi. Bunisini oling. Bu nechinchi yil? 17. 17 nechi pul deyapsiz? 15,5 ming. 15,5. Kosmetika bo'lmagan. Kosmetika olgan, toza. Toza. Starex motor. Starex motor bu ham. 252 ming yurgan. 252 yurgan. Metan propan ha bu ham. Metan propan 252 yurgan. Ko'rik sanlari yaxshi holatda. Стеклоподъемник lar, rollari, holatlar shu kalparlari bo'lsa kerak. Ketlar bunaqa chiqar ekan. Ko'raverasiz. Nomerlar o'sha. Holatlari To bunga gen chiqadimi bunga? Shunga gen chiqadi. Raqamlar o'sha. Mashina yaxshi holatda, ko'raverasizlar. Mana holatlari. Tentni ichish holatlari yaxshi. Mashinalar shu holatda, bemalol shu aytilgan telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar.